Bitti bu sen oğul doğulardım. 6. bay haftanın şan bay günü. Ötken saatler devam edildi. Siz bilen mikrofon aldı da Gülnara Kurbanova birge buldu. Jurnalist bulamadı, radyo ya ki televizyon jurnalisti bulamadı. Degen arzuluyem özü yoktu. Doğru sanırım hiç kimde FM hakkında fikir yoktu. Yani jurnalistler şu Vadisi Dağısı radyosunun birinci başlangıçlığına ceza tarikası da ötkizilgen. Assalamu alaikum, hava marşlarının 112. dolgularını bat etken Dido Radyosu uz iş boyatını devam ettirelim. Ben vakıya bugün 6. may, haftanın şenbe günü. Mikrofon oldu da ise siz bana Gülnara Kurbanova ve Barçak'ı yaşlı ifet hanım hakkını söyleyeyim ben. Madastırımız işçilerini açırdım. Yine anlayacağım ben. Siz güne sevdiğim ve siz güne sağlıyım. Ben bana hazır gelip kendim. Benim dastırım işçilerini açıp verelim. Andijonda tashkil bo'lgan yoshlar teleradio kompaniyasi hamma biladigan yotirkani qoshida Vodiy Sadosi radiosi ochildi-yu, endi Vodiy Sadosi radiosiga boshlovchilik o'tish kerak. Boshlovchilik nima u, radio nima u, FM nima u, hech kim bilmaydi. Shunda hozirgacha eslab kulaman. Jurnalistlar shu Vodiy Sadosi radiosini birinchi boshlovchiligiga jazo tariqasida o'tkazilgan. Biz shu radioga ham efirga chiqasak ekan desa, biz hammamiz endi televideniyada ekranda ko'rinamiz. Televideniya biz uchun zo'r edi-yu, radio biz ko'rinmaymiz u. Deb turib biz boshda xohlamaganmiz. To'g'risini aytsam, hech kimda FM haqida fikr yo'q edi. Endi kimlardadir bo'lgan bo'lishi mumkin. Menda shaxsan yo'q edi. Ssenariy ham yozmasdik. Lekin chiroyli efir bo'lgan. Adashardik, qaltirardik, lekin samimiyat va katta muhabbat bor edi. Shuning uchun birinchi bo'lib Vodiy Sadosi radiosiga men boshlovchi bo'ldim va men bilan birga Dilfuzaxon Ahmedova, Ranoxon Mo'minova kabi hamkasblarimiz hammasi radioda chiqishdi va radioni obro'si yotirakadagi televideniyadan ko'tarilib ketdi. Oshib ketdi, undan keyin qolgan hamma sheriklarimiz radioga chiqish kelishni boshladi. Shunaqa bo'lib radio boshlovchilik dunyosiga kirib kelganman. Gulasal Abdullayevani tug'ishiga bo'lar edi. Men doim qo'yardim. Xo'p, ey yor degan qo'shig'i bor ekan. Ko'chalar, ova-ova, ul dilraboga, yor-yor. Mashu? Ha, ul dilraboga. Xo'p, reklamadan keyin sizni gapiraverasizmi? Gapiraveraman. Bo'ldi, reklamadan keyin fon bor. Da, ey ul dilrabogani qo'yamiz. Didor yangi tashkil bo'lganda rahmatli Hoji Akbar Abdurahimov degan rahbari xonadonimga kelib, men u paytlarda Vodiy Sadosi yotirka orqali tanilgan, mashhur bo'lgan jurnalist edim. Didor birinchi ochilish arafasida Hoji Akbar Abdurahimov birinchi kunda kelib, ishga taklif qilgan. Didorni birinchi efirini Sirojiddin Mavlonov degan hamkasbim, juda ham iste'dodli radio boshlovchi ukam bilan birgalikda Didorni birinchi efir kunini birgalikda borganmiz. Vodiy Sadosi bilan yotirkani qanchalik yaxshi ko'rsam, Didorni ham juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Didorni men qanchalik Didorga mehr muhabbat bergan bo'lsam, Didor ham menga shunchalik mehr muhabbat berdi. Qadrli muxlislar, dasturlarimiz davom etadi. Ko'p va uzoq gapirishdan bilinadi. Keyin Hoji Akbar Rahmonli kimdir suhbatga kelsa, Gulnora, suhbatdoshim bir og'iz bo'lsa ham gapirsin. Boshdan oxirigacha faqat siz gapiryapsiz deyiladi. Bu bechora faqat ha yoki yo'q deyapti. Biz yoshligimizda endi kim bo'lasan desa, doktor bo'laman, o'qituvchi bo'laman, injener bo'laman, shunaqa kasblar, lekin jurnalist bo'laman, radio yoki televideniya jurnalisti bo'laman degan orzuni ham o'zi yo'q edi. Shuning uchun agar shu orzu bo'lganda men shuni orzu qilgan bo'lardim. Lekin bu sohani o'zi yo'q edi. Endi biz katta bo'lganimizdan keyin ochildi-yu bu mahalliy televideniyalar, mahalliy radiolar. Men injener bo'laman derdim. Elektronikani yaxshi ko'rardim. Maktabda fizika, matematikani yaxshi ko'rardim. Avvalgi Toshkent politexnika instituti elektronika fakultetini, hozirda adashmasam Toshkent texnika universiteti deb ataladi. Shuni shu elektronika fakultetini bitirib, injener elektronchik bu kasbini olganman. Lekin institutni bitirib Andijonga kelganimdan keyin shu mahalliy televideniya to'satdan ochilib qoldi. Ana o'sha paytda paydo bo'lgan orzu va men bu orzuni yo'lida, bu orzuga erishish uchun hamma narsaga tayyor edim. Va mana shu azobli tikonli yo'lda bosib o'tdim. Sohaga erishish uchun
judayam azobli, judayam tikonli yo'lda bosib o'tdim va men bu sohaga erishdim. 6-may haftaning shanba kuni o'tgan soatlar davomida siz bilan mikrofon oldida Gulnora Qurbonova birga bo'ldi. Davronbek qo'shiqlarini tanlashda va efir uzatishda menga yaqindan yordam berdi. Azizim, qadrdonim, muxlisim. Men sizga dunyoning barcha yaxshiliklarini tilab qolaman. Lekin eng avvalo bu baxtlarga, bu saodatlarga erish uchun sizga albatta sog'lik hamrohlik qilish kerak. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hayot yo'llaringizda eng yaqin hamrohingiz baxt, saodat, muhabbat va albatta omad bo'lsin. Kelasi dasturlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling. Siz dedi biz sizi ishga olsak ertaga bolam kasal bo'ldi. Meni yosh bolam bor deb ishni qoldirmaysizmi? Prokul qilmaysizmi? Kech qolmaysizmi? Yo. Vaholanki meni qizlarim 2 dona qizim bor edi. Bittasi 4 yoshli, bittasi 2 yoshli. Endi Alloh o'zi kechirsin, meni katta bo'lib qo'ygan meni qizlarim. Hech qachon men bolani bolam kichkina kasal bo'ldi deb ish qoldirmayman. Umuman ham ish qoldirmayman. Va o'sha kuni bir taniga meni diktor qilib syomka qilishdi. Ko'rsatuv tartibini o'qidim. Endi voy, dunyoda mendan baxtli odam yo'q. Bugun meni syomka qilganmsa, ertasiga ertalab soat 7 da men ekranga chiqishim kerak. Birinchi marta. Shu ertaroq ishga ketishim uchun yonimda kichkina qizim, 2 yoshli qizim. Men katta termosga butun kunduzi bilan qizlarimning dadasi meni yo'g'imda choysiz qolmasin deb termosga choy damlayotdim. Orqamga shunday efir boshlandi. Qo'limda choy damlayapman, o'zim orqamga qarab o'zim ko'ryapman. Birinchi marta shu choyni qo'yib qo'ysam bo'ladi-yu, shu darajada sehrlanib ekranga qarab o'zim ko'ryapman u haligi quyayotgan choyimdagi termos meni yonimda etagim ushlab turgan qizimni ustiga quyilib ketgan. Bola chirqirab qoldi. Hali termosni choyni yoqirg'itdim. Bolam ustidagi kiyimlarini yechdim, orqasi shilinib ketgan. O'sha paytda bu yerda bolam dodlayapti. Men bolani quchoqlab turibman, ekranda men gapiryapman. Bu meni eng katta azalim o'shalgan daqiqalarda meni qo'limda qizim orqalari shilinib ketgan. Dod deb yig'layapti. Lekin men ishga borishim kerak. Men ishga bormasam bo'lmaydi, men va'da qilganman. Men endi men ishga qabul qilindim. Bilasizmi, bu aprel oyida men qizchamni urab, anaqaga kolaskaga solib, ayam uyiga yugurib ketdim. Televizorda o'chirishni ham ulgurmadim-da. Men gapiryapman televizorda, qo'limda bolam kuygan bolani kolaskaga urab, uydan yugurib chiqib ketyapman onam uyiga qarab. Onam darvozasidan dod deb orqada o'zim gapirib turibman televizorda. Onam uyiga dod deb yugurib kirdim. Ayjon, yulduz kuyib qoldi. Ishxonada buni bildirmadim birinchi kuni bo'lganligi uchun. Kechgacha ishda yurib, siz tasavvur qiling meni qaysi ahvolda ishlab yurganimni. Uyali telefonlar yo'q. Shu ish vaqti kech tugadi. Shunaqa qilib uyga yetib keldim. Singlim ishga bormabdi shu kuni. Onam, singlim, kelinimiz hammasi bolan tepasida parvona bo'lgan. Shu bilan endi uzoq oylar kerak bo'ldi bu qizchani oyoqqa turishiga, orqa kuyganlarini to'g'rilanishiga, lekin men bir kun ham ish qoldirmadim. Men bu narsani shu ishga to'lagan badalim bo'lsa kerak. Endi bir kun ham ish qoldirmadim. O'sha kuni ham, undan keyin ham, bundan battar voqealar bo'lganda ham biror kun ishga kech qolmadim, ish qoldirmadim. Ishimga biror kun prokol qilmadim. Shu darajada katta kasbga mas'uliyat bilan yondashdim va mas'uliyat bilan yondashishim sababi bu kasbga bo'lgan muhabbat. Bir paytlar shu qo'shni respublikalardan jurnalistlar kelishib, mendan intervyu olishdi. Olishdida siz dedi, nima topdingiz, nima yo'qotdingiz dedi. Deganida men ularga bergan javobimni hozir sizga bermoqchiman. Chunki bu javob meni yuragimdagi javobda. Men ko'p narsa topdim. Qilgan mehnatlarim rohatini topdim. Moddiy manfaatdorlikni ham topdim, xalq mehrini ham topdim, hurmatni ham topdim, pulni ham topdim. Hamma narsaga, ana o'sha qavat-qavat uylar, eng so'nggi rusumdagi avtomashinalar Alloh menga hamma narsani berdi. Hammasini berdi, mehnatimiz evaziga, azobli mehnatimiz, halol fidoi mehnatimiz evaziga, fidokorligimiz evaziga. Lekin men 2 dona qizim bor edi va u paytda ishga endi kirgan paytimda hali juda ham yosh edim. Men navbatdagi tug'ilishi mumkin bo'lgan
farzandlarimni tug'madim. Ishga berildim. İşleyman dedim. Yo, men boshqa farzand tug'mayman. Men ishlayman, jurnalist bo'laman, yetadi menga ikkita qiz dedim. Va oradan uzoq yillar o'tib, mana hozir tengdoshlarim kelinlar olib, to'ylar qilib, kelinimdek gapirsa, endi juda armon qiladi. Men ham o'g'il tug'ishim mumkin edi yo. Sog'lom edim. Turmush o'rtog'im bor edi. O'zimi, ishimi, kasbimi, ko'rsatuvlarimni, muxlislarimni tug'ishim va tug'ilishim mumkin bo'lgan shunaqa chiroyli balkim o'g'illarimga almashtirdim. Agar hayotim yana qaytadan menga bu hayot berilsa va yashab o'tishga to'g'ri kelganda, bitta bo'lsa ham o'g'il tug'ib olardim. Uning qoshida Vladislavasi, tasvir, gazetasi kabi to'ylarni olib borishdi, tadbirlarni olib borishdi, men o'zimni kasbim bir bo'lagi deb bilganman. Chunki ana o'sha olib borish jarayonida ham xalq keladi, ko'rishadi, sherlar so'raydi, olib borasiz. Buni men hech qachon bir, lekin albatta bekorga chiqmaganmiz, pulga chiqqanmiz. Pul bizga kerak bo'lib qolgan paytda to'ylarga, tadbirlarga, boshlovchilikka chiqqanmiz. Kasbimizni sevganmiz, pulga qaramaganmiz, lekin pul bizga qaragan. Agar 100 marta dunyoga kelsam 100 marta, 1000 marta dunyoga kelsam 1000 marta, har gal va har gal radio va telejurnalistikani tanlagan bo'lar edim. Hamisha oldinga qarab, oliy baxtim oldinda degan fikr bilan yurish kerak. Men ham to'g'ri zo'r kunlarni boshimdan o'tkazdim. Mashhurliklar, ish jarayonlar, mana bugun hammasi og'izda o'tib ketib, men hoji ona bo'ldim, yosh katta ayol bo'ldim. Lekin meni zo'r kunlarim orqada qolib ketdi demayman. Meni eng go'zal zo'r kunlarim oldinda. O'sha orqadagi eng mashhur zo'r kunlarimdan ham ko'ra chiroyliroq kunlar meni oldinda kutyapti. Mana hozir meni yaqinda bitta kitobim bosmadan chiqadi. Umidning rangi deb nomlangan kitob yozdim. O'tgan xotiralarim, bolalik xotiralarim, mana shu ishlab o'tgan yillar, ko'rsatuvlar, har doim aytganman, meni eng go'zal pallam, Xudo xohlasa bu meni keksaligim bo'ladi. Farzandlar ardog'ida, nabiralar ardog'ida, uylarni to'risida, chiroyli kiyimlarda, hammani hurmatiga sazovor bo'lib, piri badavlat ona bo'lib o'tirish meni kutyapti va men mana shu kunlarda hammaga tilab qolaman. Hammaga tilayman va har bir ayol, avvalo o'zim va har bir ayol umrini keksalik davrlarini baxt-saodatda o'tkazsin.